Yosh avlodga puxta bilim berilishi, ularga har bir yo'nalishlarda qulay shart-sharoitlar yaratilishi kelajak avlodning yanada bilim saviyasi oshishiga zamin yaratmoqda. Muhtaram prezidentimizning 2022-yil 2-fevraldagi 112-sonli qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyat madaniyat boshqarmasi tasarrufidagi Andijon shahar 3-sonli bolalar musiqa va san'at maktabining o'qituvchi va o'quvchilari umumta'lim maktablarida ta'lim olayotgan o'quvchilarni musiqa va san'at yo'nalishida bilim darajasi oshishi uchun uchrashuv mahorat darslarini o'tkazmoqdalar. Ana shunday mahorat darslaridan biri bugun 9-fevral sanasida Andijon shahridagi 2-umumta'lim maktabida o'tkazildi. Dastavval umumta'lim maktab o'quvchilariga musiqa maktabining o'qituvchi va o'quvchilarining ajoyib chiqishlari taqdim etildi. Go'zal raqslar, turli musiqa asboblaridagi ijrolar o'quvchilarga manzur bo'ldi. Shundan so'ng o'qituvchi va o'quvchilar o'rtasida davra suhbati olib borildi. Ijrolarga qiziqishi yuqori bo'lgan o'quvchilar taklif etilib, ular bilan birgalikda san'atning raqs turi, o'zbek xalq cholg'ularidan dutor, nay, doira va shu bilan birga gitara, urma zarfli musiqa asboblarida ijro etish sirlarini o'rgandilar. Ushbu mahorat darsi o'quvchilarda katta qiziqish uyg'ota oldi. O'qituvchilar tomonidan ko'rsatilgan harakatlar o'z navbatida o'quvchilar tomonidan takrorlanib, mahorat darsiga o'zgacha shukuh ulasha oldi. Mana shunday qiziqish va yuqori kayfiyat o'quvchilarga ta'sirot qoldirayotgan mahorat darslari umumta'lim maktablarida davom etmoqda. Mahorat darsi tashkil etildi. Bundan maqsad prezidentimizda yosh avlodga o'sib borayotganini san'at va sohada turli musiqiy sohalardagi iqtidorini rivojlantirish oliy maqsad qilib qo'yilgan. Bu yerda musiqa maktab xodimlari hamda maktab o'quvchilari o'z iqtidorlariga mahorat darslarini o'tib berishdi. Kelajakda bu hamkorligimiz barqaror bo'lishiga umid qilamiz.